Vay, shaharning eng olifta joyidan shunaqa keng kvartirangiz bo'lsa bormi? Shu videoga like bosib, kommentariyada inshaalloh deb yozgan har bir obunachimizga kamida shunday joylar nasib qilsin deya obzorimizni boshlaymiz. Kvartira 4 qavatli domning 4-qavatida joylashgan, 161 kvadrat metrni tashkil etadi. Ikkita sanuzeli bor. Eng yoqimlisi ichidagi barcha mebellar, gilamlar va pardalar egasidan sovg'a sifatida qoladi. Hech qanday kredit qarzi yo'q. Hujjatlari toza, kadastrga olingan, yuridik manzili ham bor. Narxini 70 mingga baholashyapti. Va bizdan kelgan obunachilarimizga yana kelishtirib ham berishadi. Manzili Farg'ona shahar hokimiyati orqasida. Joylashuvi qulay, mahalla tinch, hayot kechirish uchun ayni muddao. Telefon raqamlari shundoqqina ekraningizda. Bemalol kelishib ketishingiz mumkin. Yaqinlaringizga ham ulashib qo'ying. Nasib bo'lsa uy ko'rdiga shu yerga kelasiz.